Bu dastur Joyce Meyer xizmatining do'stlari va hamkorlari yordamida yaratildi. Bugungi dasturda siz qalbimga yaqin bo'lgan narsalar haqida eshitasiz. Umid qilamanki, aziz tomoshabinlar, bu sizning ruhiy jarohatlardan shifo topishingiz uchun yordam beradi. Joyce, siz ochiq ko'ngil odamsiz. Sizning xizmatingiz aynan to'g'ri so'zlik va samimiylik ustiga qurilgan deb o'ylayman. Bu sizning kim ekaningizni va hayotda nimalarni boshdan kechirganingizni ko'rsatadi. Biroq siz aytib bergan ba'zi narsalar haqida baham ko'rish har doim ham oson bo'lmagan. Nima uchun siz shunday shaxsiy va og'riqli mavzular haqida odamlarga aytib berish muhim deb hisoblaysiz? Birinchidan, Ginger, Xudo menga shunday samimiylik inomini bergan deb ishonaman. Men tabiatimga ko'ra ko'ngli ochiq odamman va bu samimiylikka sabab mening xarakterim bo'lishi mumkin. Biroq shu bilan birga bunga sabab ko'p jihatdan Xudoning inomi ekaniga ishonaman. U odamlarga yordam berishim uchun menga shu inomni bergan deb o'ylayman. Chunki odamlar umidga ega bo'lishga muhtoj. Ular kimningdir xuddi shu kabi qiyinchiliklardan o'tganini va xuddi shu kabi muammolarga duchor bo'lganini chindan ham bilishga muhtoj. Mening vaziyatimda bu qiyinchilik va muammolar jinsiy, joniy va jismoniy zo'ravonlikni boshdan kechirganman. Bu dunyoda odamlarga azob beradigan turli xil voqealar va narsalar mavjud. Biroq Xudo siz uchun g'amxo'rlik qilishini doim yodda tutish juda muhim. Buni unutmang. Siz azob chekayotgan paytda Xudo siz haqingizda g'amxo'rlik qiladi va u sizni yupatishni, sizga shifo berishni va o'zgartirishni istaydi. Biz o'zimizning barakalarimizni boshqa odamlarning barakalari bilan solishtirmasligimiz kerak. Shu bilan birga biz o'zimizning qiyinchiliklarimizni boshqalarning qiyinchiliklari bilan ham taqqoslamasligimiz lozim. Men Xudo odamlarga shifo berishiga, Iso o'z o'limi orqali ularga tuhfa qilgan hayot bilan yashashlarini istashiga ishonaman. Men ba'zi narsalar haqida gapirishim qiyin bo'lsa-da, Xudo menga ochiq gapirishim uchun inoyat berganiga ishonaman. Hayotimdagi ba'zi xotiralar haddan tashqari og'riqli. Bu guvohlikda chuqur shaxsiy kechinmalar haqida gapirib berish men uchun oson bo'lmaydi. Ular juda dahshatli bo'lgani uchun ular haqida gapirish qiyin. Kimningdir ota meni jinsiy tahqirlagan deb aytishini tasavvur qila olasizmi? Bu gap juda dahshatli eshitiladi, to'g'rimi? Biroq ota meni zo'rlagan degan gap bundan ham dahshatliroq eshitiladi. Shuning uchun siz keyingi paytlarda otangiz sizni zo'rlagani haqida aytyapsiz. Shundaymi? Aslida men ilgari bu haqida gapirmaganman. Men o'z guvohligimni aytishni boshlaganimda buni gapirishni boshladim. Otam yolg'on ishlatib menga bosim o'tkazardi va meni qo'rqitardi. U mening ixtiyorimga qarshi o'z jinsiy ehtiyojini qondirish uchun mendan foydalanib, menga kuch ishlatardi. Men otamdan boshqa munosabat kutardim. U esa ko'p yillar davomida meni zo'rlab, tahqirlar edi. Men kamida 200 marta zo'rlanganman deb o'ylayman. Eng kamida. Men hammaga Xudo qanday qilib insonning hayotini o'zgartirishi mumkinligini aytib bermoqchiman. Xudo meni ko'tardi va men hozir turgan joyimga qo'ydi. Men odamlar umidga ega bo'lishlari va ularning agar Xudo bu ayolga yordam bergan va shunday botqoqdan uni chiqarib olgan bo'lsa, u holda mening ham muammomni hal qilishga yordam beradi deb aytishlari uchun hammaga o'z guvohligimni gapirib bermoqchiman. Otam mening tanamni, jonimni va hissiyotlarimni tahqirlardi. Men o'zimni taniganimdan boshlab to uyni tark etgan 18 yoshimga qadar bu tahqirlashlar doim davom etib kelgan. U meni xo'rlagan, mendan foydalangan va meni zo'rlagan edi. U menga kuch ishlatar, ziyon yetkazar va shafqatsiz munosabatda bo'lardi. Hozir meni tinglayotgan odamlar jinsiy, hissiy yoki jismoniy zo'ravonlikni boshdan kechirgan bo'lishlari mumkin. Zo'ravonlikning barcha turi odamga ziyon keltiradi. Bizdan Xudo belgilamagan maqsadlarda foydalanishganida bu bizning azob chekishimizga majbur qiladi. Otam axloqi buzuq odam edi.
Men sodir bo'lgan voqealardan faqat ozginasini sizga gapirib beraman va bularning hammasi rost. Bu haqida gapirish, ayniqsa shunday katta jamoat oldida turib so'zlab berish men uchun jirkanchli. Men eshikdagi kalit tirqishi orqali ota-onamning qanday qilib jinsiy aloqa qilayotganlarini ko'rishim va so'ng otamga o'z taassurotlarim haqida gapirib berishga majbur qilinardim. Otam yolg'iz qolgan xonaga kirganimda u yechinib menga jinsiy organini ko'rsatardi. Unda imkoniyat tug'ilganda u meni pana joyga tortardi. Shuning uchun men u o'tirgan xonaga kirishga qo'rqardim. U uyda bo'lganida u bilan uchrashmaslik mening eng katta istagim bo'lganini eslayman. U yirtulaga tushganda yoki garajga kirganda 5 yoki 10 daqiqadan so'ng uning oldiga kelishimni va o'zimni go'yoki uni izlagan kishidek qilib ko'rsatishimni buyurardi. U yerda esa u menga shilqimlik qilar va unga teginishimga majbur qilardi. Men xonaga onam kirib kelib qolsa, meni ayblashi mumkinligidan doim qo'rqardim. U biror joyga mashinada borayotganida meni o'zi bilan olib ketishini onamning oldida so'rashimga majbur qilardi. U o'zini meni olib ketishga ko'nmagandek qilib ko'rsatardi va to'ki u nihoyat rozi bo'lmagunga qadar men uni ko'ndirishga majbur bo'lardim. Bu butun bir spektakl edi. U hammaning meni otamga osilyapti deb o'ylashlariga majbur qilardi. Albatta, men u bilan birga borishni istamasdim, chunki bu nima bilan tugashini bilardim. Lekin mening rozi bo'lmaslikka haqqim yo'q edi. Har juma kuni ertalab onam bozorga borar edilar va men ham u bilan borishni juda istardim. Biroq otam meni uyda qolishga va onam bilan bormaslik uchun bahona topishimga majbur qilardi. Onam bozorga ketganda u ko'pincha meni zo'rlardi. Biz cho'milishga borgan paytimizda men otamdan suzishni o'rgatishini so'rashim kerak bo'lardi. U meni suvga tortar va suv ichida menga teginardi. Men o'zimni xavfsiz his qila olishim mumkin bo'lgan joyni topa olmasdim. Bola bundan qanchalik azob chekishini siz tasavvur qila olmaysiz. Axir bolalar birinchi navbatda o'zlarini xavfsizlikda ekanligini his qilishlari kerak. Men esa hatto buning nima ekanini bilmasdim ham. Sizning orangizda ham hayotida shunday narsalarni boshdan kechirgan odamlar bor. Ma'lum darajada men sizning hayotingizdagi voqeani gapirib beryapman. Otam dugonalarimni ham zo'rlamoqchi bo'lgani uchun ularni uyga olib kelishimni istardi. Men turli bahonalar bilan dugonalarimni uyga taklif qilmaslikka harakat qilardim. Otam bizning qo'shnimizning qizini allaqachon bir necha marta zo'rlagan edi. Bu qiz bilan biz dugona edik. Otam qanday qilib bu qizni uyimizga taklif qilishga meni majbur qilganligini va uni hech kim ko'rmaydigan pana joyga olganligini eslayman. So'ng u tashqariga chiqib, o'zining iflos ishini tugatgunga qadar kutib turishini buyurgandi. O'sha paytda men nihoyat darajada uyalgan va xijolatda qolgan edim. Men o'zimdan, ota-onamdan va ularning qilgan ishlaridan uyalardim. Faqat ulg'ayganimdagina uyat nima ekanini tushundim. O'zingiz kim ekaningizdan uyalganingizda o'zingizning barcha fikrlaringizni zaharlaysiz. Bu esa sizning xatti-harakatlaringizga ta'sir qiladi. Men muqaddas kitobda Xudo avvalgi uyatni o'z marhamati bilan yopishi haqida yozilganidan xursandman. Uyat o'rniga sizlar ikki hissa ulush olasizlar deyilgan. Agar siz yaxshi oilada o'sgan bo'lsangiz, unda o'z ota-onangizni har kuni bir necha marta o'pib quchoqlashingiz kerak. Sizga hatto sal-pal durust tarbiya berilgan bo'lsa ham, hatto bu tarbiya juda oz bo'lsa ham, siz minnatdor bo'lishingiz lozim. Amin. Jinsiy zo'ravonlik haqida gapirish uyat. Shuning uchun u haqida hech kim og'iz ochmaydi. Otam dugonamni zo'rlaganidan so'ng dugonam bilan do'st bo'lishda davom etdik. Biroq u bu voqea haqida bir so'z aytmadi. Men o'z o'tmishim haqida gapirganimda bu menga og'ir ta'sir qiladi. Bu shu qadar yoqimsiz, shu qadar jirkanchli bo'lgani uchun hech kim bu haqida qanday gapirishni bilmaydi. Men maktabda o'zimni odatiy hayot kechirayotgandek qilib ko'rsatardim. Biroq men doim o'zimni yolg'iz va boshqalarga o'xshamasligimni his qilardim. Men hammadan o'zimni olib qochardim. Men do'stlar orttira olmasdim. Maktab tadbirlarida qatnashishimga, sport musobaqalariga borishimga, sport bilan shug'ullanishimga ruxsat berishmasdi. Men hech nimada ishtirok etmasdim. Men uyimga imkon qadar tezroq qaytishim kerak edi. Chunki otam meni yigitlar bilan uchrashadi deb gumon qilardi. Qiziq, aybdorlik doim shubhalanishni keltirib chiqarar ekan. Mening do'stlarim bo'lmagani sababli meni hech qayerga taklif qilishmasdi.
Meni mehmonga chaqirishmasdi. Otam menga na bitiruv kechasi ko'ylagi, na taqinchoqlar, na maktab rasmlari xarid qilgan. U buning hammasini bemanilik va behuda pul sarflash deb hisoblardi. Sinfdoshlarimga ular qiladigan narsalarni nima uchun hech qachon qilmasligim, hech qayerga bormasligim, hech nimada ishtirok etmasligim va maktab rasmlarini xarid qilmasligim haqida har xil bahonalar o'ylab topardim. Bularning barchasi ularga g'alati tuyulardi va ko'plab bemani va dahshatli mish-mish gaplarning paydo bo'lishiga sabab bo'lardi. Maktabda boshlang'ich sinfda Halloween bayrami qanday nishonlanganini eslayman. Onamning puli kam edi. Shuning uchun u menga xunuk bo'lgan rezinali bo'ri maskasini sotib oldi. Boshqa qizlar bayramga chiroyli bo'lib kelishdi. Ularning onalari ular uchun malikalar va parilar liboslarini tikib berishgandi. Ular bu liboslarda juda chiroyli bo'lib kelishgandi. Men esa yomon bo'ri niqobida edim. Men maktab hovlisi burchagida qanday yashiringanimni eslayman. Chunki o'zimning qanday kiyinganimdan jirkanardim. Hammamizning xotiralarimiz har xil. Men hovli burchagida bu xunuk niqob bilan o'tirgan paytimni eslayman. Boshqa qizlarning chiroyli malikalar bo'lishganini, men esa bo'ri ekanimni his qilardim. Ichimda meni tiriklayin yutayotgan qo'rqinchli sir bor edi. Bilasanmi, Changer, men qo'rquv haqida ko'p gapiryapman, chunki uni eng dahshatli hissiyotlardan biri deb hisoblayman. Bolaligimda bir kun ham qo'rqmagan paytimni eslay olmayman. Bu haqida batafsil gapirib bering, chunki hozir ko'p odamlar qo'rquvga asir bo'lganlar. Bu sizning hayotingizda shunday qullikka giriftor bo'lgan qizchaning hayotida qanday sodir bo'lgan? Ayol kishi o'zini xavfsizlikda his qilishi kerak. Biroq o'sha paytda men o'zimni xavfsizlikda ekanimni his qilmasdim. Ayol kishi g'amxo'rlikka muhtoj. Bolalikda men haqimda hech kim g'amxo'rlik qilgan emas. Otam kechki payt ishlar edi. U ishga taxminan kunduzi soat 3larda ketardi. Ishdan esa yarim kechasi qaytardi. Men hali uxlamagan paytimda va kalitning burilgan ovozini eshitganimda meni qo'rquv qoplardi. Otamning nima qilishini hech qachon bilmasdim. Shanba kuni kechqurun u chiqib ketardi va juda mast bo'lib kelardi. Bu uning dam olish kunlaridagi yoqimli mashg'ulot edi. U o'z ishini juma kuni tugatardi. Shanba kuni tushdan so'ng esa biror joyga borib ichishni boshlardi. U uyga yarim kechasi yoki navbatdagi kun ertalab qaytib kelardi. Men hatto yaxshi kunlarda ham qo'rqardim. Otam menga shilqimlik qilmagan va onam bilan janjallashmagan kunlar men uchun yaxshi kunlar hisoblanardi. Uydagi muhit qo'rquv sababli doim keskin edi. Chunki uyda har narsa sodir bo'lishi mumkin edi. U qaytib kelishi mumkin edi. Ha, bizning asablarimiz doim tarang bo'lib turar edi. Chunki otamning qachon portlashini hech qachon bilmas edik. Ba'zan u mendan mamnun bo'lardi, biroq uning kayfiyati o'zgargan paytda ilgari uni mamnun qilgan harakatlarim endi uni qattiq g'azablantirardi. Men doim nazorat ostida yashaganman. U bizni doim va hamma narsada nazorat qilgan. Biz televizordan u xohlagan narsani ko'rardik. Ertalab u xohlagan paytda turardik. U xohlagan paytda uxlashga majbur edik. Otam qanday ovqat tayyorlashni buyurardi va hamma o'sha ovqatni yeyish kerak bo'lardi. Men haddan tashqari salbiy ta'sir qilgan yana bir narsa haqida gapirib bermoqchiman. Otam 8 yoki 9 yoshlarimda mening pornografik jurnallarni ko'rishimga majbur qilardi. So'ng u mening hissiyotlarim haqida so'rardi. Agar men unga u eshitishni istagan narsalarni aytmasam, uning g'azabi kelardi. Men xolerik tabiatli insonman. Buning nima ekanini tushunasiz. Men xolerik tabiatli kuchli bo'lgan shaxsman. Xoleriklar esa boshqalarning majburlashini yoqtirmaydi. Otam butun vujudim bilan yomon ko'radigan narsalardan zavqlanishimga majbur qilardi va bu men uchun eng yomon narsa edi. U meni yolg'on gapirishga va ikkiyuzlamachilik qilishimga majbur qilardi. Bu sizning savolingizga javob. Aynan shuning uchun men ham samimiyman. Men bu haqida to hozirgi suhbatimizga qadar o'ylab ko'rmaganman. Balki shunchalik ko'p yolg'onni ko'raverib, uzoq vaqt qiynalganligim sababli yoki bu xudoning ozodlik tuhfasi bo'lib, endi hech kimga yolg'on gapirishga majbur emasligim sababli men ko'nglimdagini yashirmay gapiryapman. Endi men samimiy bo'lishim va odamlarga haqiqatni gapira olishim mumkin, chunki aynan haqiqat odamlarni ozod qiladi. Xuddi shunday.
Otam men o'ziga xos ekanligim tufayli va meni yaxshi ko'rishi sababli yuqoridagi barcha ishlarini qilganini aytardi. Shu sababli men uchun sevgi buzuq ma'noga ega edi. Men 9-10 yoshlarga kirganimda otam meni o'zi bilan bir qarindoshimnikiga olib borganini eslayman. Yo'lda otam menga bu qarindoshim bilan jinsiy aloqa qilishini aytdi. U qarindoshimga bu qanday yoqishini va buning qanday yaxshi ekanini gapirib berdi. Bular orqali u o'zi shug'ullanayotgan narsa yaxshi ekaniga meni ishontirardi. So'ng u buning qanday sodir bo'lganini batafsil gapirib berardi. Men ko'p sirlarni saqlashim lozim edi. U o'zining xatti-harakatlari to'g'riligini, bu bizning umumiy sirimiz ekanini, modomiki men sirimizni kimgadir aytib bersam, buni hech kim tushunmasligini aytardi. U hech kim menga ishonmasligini va bu oilamizda ko'p muammolarni keltirib chiqarishini aytardi. Qiziq, faqat bugun men oilamda muammolar tug'dirmaslik uchun o'zimdagi og'riqni bekitishga urinib, o'zimning og'ir kishanlar ostida bo'lganimni tushunyapman. Men hali ham bunga qarshi turishimga, hali ham o'zim javobgar bo'lmagan narsalarga javobgar bo'lishdan iborat yolg'on hissiyot bilan kurashishimga to'g'ri kelmoqda. Men mas'uliyat olmasligim kerak bo'lgan narsalardan o'zimni chetga olishga harakat qilaman. Men doim o'z muammolarimni va boshqa odamlarning ham muammolarini hal qilishga urinardim. Men hatto kulgili bo'lgan narsalar uchun ham javobgarlikni o'z zimmamga olardim. Xudo bu sohada men bilan yaxshilab ishladi va endi Joyce, bu sening mas'uliyating emas. Sen buni o'z zimmangga olma, deya olaman o'zimga. Sizlarning orangizda kim mas'uliyatning yolg'on hissi nima ekanini tushunadi? Shayton nima uchun hamma narsani ichimizda yashirishimizni istashini bilasizmi? Chunki biz hamma narsani ichimizda bekitganimizda, kishanlarni yechib, to'liq ozod bo'la olmaymiz. Agar siz o'zingizning hamma uyatli ishlaringizni yashirsangiz yoki kimdir sizga nisbatan juda yomon xatti-harakat qilgan bo'lsa, agar siz bu haqda hech qachon hech kimga gapirmasangiz, u holda siz o'zingizga nisbatan yana battarroq yomon qilgan bo'lasiz. Bu haqida Xudoga ochiq va yashirmasdan gapirishni boshlang. Siz muammoni yengish uchun uni ochib tashlashingiz lozim. Men 13-14 yoshlarga kirganimda otam nafaqat shilqimlik qilardi, balki menga kuch ishlatardi. Eng yomoni jismoniy og'riq emas, balki uning qo'rqitishi va nazorat qilishi, doim yolg'on gapirishi edi. Bu xizmatga tayyorlanayotganimda xayolimga shunday fikr keldi. Shuncha yillar davomida o'z hayotim haqida gapirib berganimda hech qachon u meni zo'rlagandi degan gapni aytmagan ekanman. Men xizmatga tayyorlanayotganimda buni 3 oy oldin ovoz chiqarib aytdim. Bu menga qo'pol eshitildi. Axir men ilgari doim jinsiy tahqirladi deb aytganman. Biroq hozirgi iborani ishlatishni Xudo yuragimga solganiga ishonaman. Odamlar jinsiy tahqirlash so'ziga shunchalik ko'nikib qolishganki, natijada ular unga ahamiyat bermay qo'yishgan. Otam meni zo'rlagan va u 18 yoshga kirmagunimga qadar buni kamida haftada bir marta qilgan. Buni hisoblab ko'rishga harakat qilib ko'rdim. Men ishonishim va meni himoya qilish kerak bo'lgan otam 18 yoshga kirgunimga qadar kamida 200 marta zo'rlagan ekan. Hayotimda sodir bo'lgan bu narsadan so'ng qanday qilib xursand va baxtli bo'lishim mumkin? Faqat va u hayotimda ishlayotgani uchun men hozir sizning oldingizda turibman. Xudo, siz buning imkoni bormi? Agar Xudo azob-uqubatni yutuqqa aylantirishi uchun o'z azob-uqubatingizni unga topshirsangiz, shaytonning shohligiga zarba bergan bo'lasiz. O'z musibatlaringizni Xudoga topshiring va u sizga g'alaba ato etadi. Shundan so'ng azob-uqubat va og'riq nima ekanini bilishimni aytganimda siz ishonasiz. Boshimdan kechirgan barcha kulfatlardan so'ng Xudo menga shifo berganini aytganimda siz ajoyib umidga ega bo'lasiz. Men 43 yildan buyon oilaliman. Mening Xudoga xizmat qiladigan ajoyib erim va 4 ta farzandim hamda 10 ta nabiram bor. Men hayotdan xursandman. Xudoga xizmat qilaman va Xudo meni juda yaxshi ko'radi va qadrlaydi. Xudo siz uchun ham shunday qila olishi mumkinligi sizni ruhlantirsin va sizga umid bersin. Amin.
Shuning uchun men hozir qarshingizda turibman. Xudo yaxshi va barcha qiyinchiliklarga qaramasdan uning ortidan ergashishga loyiq. Taslim bo'lmang. Hech qachon taslim bo'lmang. Joyce, siz ishonishga qanday urgangansiz? Axir siz uzoq vaqt mobaynida odamlarga ishonmaslik kerakligiga guvoh bo'lganingiz uchun kimgadir ishonishingiz juda mushkul bo'lsa kerak. Xudo sodiq va ishonishga loyiq ekanini qanday tushunib yetdingiz? Axir qachondir biz ishonishni boshlashimiz kerak. Faqat kimgadir ishonganimizdagina yaxshi o'zgarishlarni ko'rishimiz mumkin. Biroq ba'zan buni qilish qiyin. Bu masalada menga muqaddas kitobning bir oyati juda yordam bergan. U yerda sevgi hech qachon ishonchni yo'qotmasligi aytilgan. Ko'p yillar davomida men juda ham shubhalanuvchi bo'lganman. Chunki faqat birgina otam meni zo'rlamagan. 2 yoki 3 marta boshqa erkaklar ham meni zo'rlashga uringanlar. Bular mening vaqtinchalik ishimdagi rahbarim, amakim va bobom bo'lgan. Otam tomonidan yaqin qarindoshlarning jinsiy aloqa qilish ruhi avloddan avlodga o'tib kelayotganini payqadim. Ularning hammasi shu muhitda tarbiya olishgan ekan. Bu ular uchun odatiy hol hisoblanganmi? Ha, ular buning noto'g'ri ekanini bilganlar. Ular shu muhitda voyaga yetgan va bu holat ularning oilasida tez-tez sodir bo'lib turgan. Bu dunyoda yaramas va gunohkor odamlar ko'pligini tushunsangiz kerak. Ular sizni shubhalanuvchi va shafqatsiz qilib qo'yishlari mumkin. Biz Dev bilan turmush qurganimizdan so'ng u ba'zan mendan shunday deb so'rar edi. Nima uchun meni o'zingga go'yoki dushmandek ko'rasan? Chunki hamma odam mendan foydalanishni istashi haqida menga doim o'qitirib kelishgan. Xo'jayinim oila boshlig'i sifatida qabul qilgan qarorlarga rozi bo'lish men uchun doim qiyin kechgan. Kimdir faqat o'zi haqida g'amxo'rlik qilmasdan boshqalarning foydasiga qaror qabul qilishiga ishonmasdim. Chunki men xayrli ishlarni ko'rmasdan ulg'aygan edim. Otam qabul qilgan barcha qarorlar faqat uning istaklarini qondirishga xizmat qilgan. U boshqalar haqida umuman o'ylamas edi. Xudo yordami bilan fojiali o'tmishimdagi fikrlash tarzidan qutulishni istaganimda u menga yo'l ko'rsatdi. Men Xudoga shunday dedim. Erkaklar menga qilgan shuncha yomon ishlaridan so'ng, hatto erim menga hech qanday yomonlik qilmagan bo'lsa-da, unga qanday ishonishim mumkin? Xudo bunga shunday javob berdi. Men sening Devga yoki boshqa erkaklarga ishonishingni so'ramayapman, balki menga ishonishingni istayman. Ha. Siz sir saqlashning xavfli ekani haqida ko'p gapirasiz. Shuncha yillar o'tishiga qaramasdan, Xudo hali ham sizning joningizni shifolashda, hamda ko'proq ozodlik va tinchlik berishda davom etayotganini aytayapsiz. Shu sababli siz bu dahshatli sirlar bilan boshqa yashamaslik uchun buning hammasini oshkor qilyapsiz. Bizning hamma qo'rqinchli sirlarimiz bizni asirlikda ushlab turadi. Tavba qilishga qaror qilganimizda esa ozodlik keladi. Men doim odamlarga shunday deyman. Agar sizni yaxshi ko'radigan, siz haqingizda g'amxo'rlik qiladigan kishingiz bo'lsa, sirlaringizni oshkor qila oladigan yaxshi do'stingiz yoki qarindoshingiz topilsa, bu ajoyib. Biroq agar sizning hech kimingiz bo'lmasa, hozir men kursida oldingizda o'tirganim kabi o'tirishingiz va hammasini samodagi otaga aytib berishingiz mumkin. Siz unga shunday deyishingiz mumkin. Hozir ochiq suhbatlashadigan odamim yo'q, lekin men doim sen bilan ochiq gapirishim mumkin. Albatta, Xudo hammasini biladi. Biroq siz ichingizdagini unga aytib berishingiz kerak. Ba'zan biz yomon narsalarni ovoz chiqarib e'tirof qilishimiz lozim. Men o'zimga ko'zguda qarab shunday deganimni eslayman. Joyce, seni lozim darajada sevishi kerak bo'lgan ota-onang hech qachon bo'lmagan. Ularning muammolari bo'lgan va ular haqiqiy sevgi nima ekanini bilishmagan. Lekin sening endi boshqa ota-onang bo'lmaydi. Sen buni tushunishing va yashashda davom etishing kerak. Zo'ravonlikni boshdan kechirgan har qanday odam to'liq shifo topishi mumkin. Albatta, shunday narsalar borki, endi bularni hech qachon ortga qaytara olmaymiz. Bolalikda olishni istagan narsalarimga endi erisha olmayman. Sevuvchi ota nima ekanini hech qachon bila olmayman. Meni sevadigan otamning tizzasida o'tirish, uning bo'yniga sakrab osilish va qo'rqmasdan shunchaki uni quchoqlash nima ekanini hech qachon bila olmayman. Men hech qachon otam bilan tinchgina kofe icha olmayman. Uning doim tushunishiga va zarur bo'lganda yupatishiga ishonib, unga o'tgan kunim haqida gapirib bera olmayman. Men bularni hech qachon bila olmayman. Biroq menda bulardan ko'ra yaxshiroq narsa bor. Chunki men Xudo bilan tanishdim. U bilan yaxshi munosabatdaman. Bu esa dunyodagi eng go'zal va ajoyib narsa.
Zabur kitobi 26-bob 10-chi oyatda shunday deyilgan. Ota onam meni hatto tark etsa ham, ey egam, sen meni qabul qilasan. Amin. Oxirida payg'ambar Ishoya kitobidan oyat keltiraman. Uyat o'rniga sizlar 2 hissa ulush olasiz. Sharmanda bo'lmaysiz. Olgan mulkingizdan shodlanasiz. Abadiy shodlikka ega bo'lasiz. Siz ilgari nima qilganingiz, sizga qanday munosabat qilishgani hech narsa emas. Masih sizning najotkoringiz. U bizni gunohdan va la'natdan xalos qildi. Xudo sizni tortib chiqara olmaydigan biror chuqurlik mavjud emas. U bizning shifokorimiz va u bizning har qanday yaralarimizni davolay oladi.